Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Aka, hojatxona qayerda? Nima? Hojatxona qayerda? Hojatxona. Hojatxona aka, mana shu o'no daraxti oldidan to'g'ri borasiz. Chap tomonga burilasiz. Chap tomonga burilganingizdan keyin bir 20 metrdan keyin o'ng tomonga burilganingizda ikkita bola karta o'ynab o'tiribdi. Ulardan so'raysiz. O'shalar sizga yo'l tamoyimmi mana shu? Yana chap tomonga burilsangiz, yana chap tomonga burilish bor. Chap tomonga burilganingizdan keyin bir 20 metrdan keyin katta sartaroshxona keladi. O'sha sartaroshxonaning orqa tarafiga o'tsangiz, pastliqqa yo'l bor. Pastliqqa shunday tushganingizdan keyin chinor bor. Chinordan o'ng tomonga burilib turib Ali tandir quraydi. Bo'ldi. Borib keldim. Men ham sezdim.